Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Klientimizga A33-6128 variantini oltin bahoda sotib berdik. Bu telefonimizni sotib olsangizlar, hozir 500 ming so'm skidkasi bor. Narxini do'konimizga kelsangizlar, hayron qoladigan darajada arzon. I xohlagan chexol bu telefonimizda 1 sentabrda mut. Do'konimiz telefon oltin bozori. Do'konimizda Novi, Vivo, Samsung, iPhone, Oppo, Redmi Infinix hammasini dealer sinoqlarda qiymatlarini sotib olishi mumkin. Narxlarni solishtirib ko'rsangiz mumkin. Yana ham aytib o'tamiz. Bizaning do'konda shtuka optim bahoda sotib olish imkoniyati bor.